15-mart kuni Koreya Toshkent yo'nalishida charter reys bilan yurtimizga keltirilgan fuqarolar uchun 14 kunlik karantin davri yakunlandi. Andijon, Namangan, Farg'ona viloyatlarida yashovchi fuqarolar Namangan vokzalida viloyat hokimligi, favqulodda vaziyatlar, ichki ishlar, transport boshqarmalari va boshqa tashkilotlar vakillari katta xursandchilik bilan kutib olishdi. Mazkur 55 nafar fuqaroning sog'lom hayotga qaytishi ham har bir o'zbek fuqarosi uchun quvonchli albatta. Bugun ular ming bir hayajonda vatan ichra kichik vatanlari, oilalari, ota-ona, do'st-diyorlari bag'riga yo'l olishdi. Eron va Latviyaning Riga shaharlaridan charter reyslari orqali olib kelingan hamyurtlarimiz 14 kunlik karantinni o'tib, uylariga qaytishmoqda. 16 kuni charter reys tomon bilan keldi O'zbekistonga. Aeroportdan shu to'g'ri Kosonsoy shaharga borib, 14 kun davomida karantinda saqlandik. Analizlar topshirdik. Natijalar chiqdi. Hammasi yaxshi. Endi bugun mana uyga qaytyapmiz. Hammalaringga rahmat. Riga shahridan olib kelingan 175 nafar fuqarolarimiz Kosonsoy tumanidagi sihatgohda va Erondan maxsus reysda olib kelingan 39 nafar fuqarolarimiz To'raqo'rg'on tumanidagi yuqumli kasalliklar shifoxonalarida 14 kunlik karantin davrida shifokorlar nazoratida bo'ldilar. Bu vaqt oralig'ida ular tibbiy ko'rikdan o'tkazildi. Karantin davrida dam olishlar uchun barcha qulay sharoitlar yaratildi. Endi esa sog'lom, ko'ngillari xotirjam oilalari bag'riga qaytmoqdalar. Juda xursandmiz, Xudoga behisob shukr, chunki eslarda bo'lsa-ga, birinchi kelganimizda barchamiz dagi har bir kelgan talaba, har bir kelgan odamda shunaqa haddek xavotir va xima bor ediki, qana nima bo'lar ekan, qanday bo'lar ekan shu 14 kun bizlar bilan bob barobar xodimlar ham xuddi igna ustiga turganda his qildik, lekin Xudoyimga behisob shukr, mana haqiqatan quvonchli onlar ham keldi. Uyga qaytyapmiz sog'-salomat, yaxshi xabarlar bilan. Shu uchun birinchi o'rinda yurtboshimiz Shavkat Muramonovichdan minnatdormiz barchamiz. Va ana shu yerdagi har bir xodim, har bitta shu xonamiz tozaligidan tortib bizni tinchligimizni o'ylab turgan barcha posbonlarga va albatta jon kuyar shifokorlarga kattakon rahmat aytamiz. Ayni damda Chortoq sanatoriyasi va Norin tumanidagi yuqumli kasalliklar shifoxonalarida karantinda bo'lib turgan fuqarolarimiz ham yaqin kunlarda uylariga qaytadilar. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.